Assalomu alaykum, qadri baland qadrdonlar. Xudo xolasa, Farg'ona viloyat Marg'ilon shaharidamiz, akalar, Kaminat bozorida mana savdo boshlandi. Bular оптом iga nechi pul bo'lyapti, Anvar aka? Nechi pul beryapsiz оптом iga, aka? Оптом ga 6 milliondan. 6 milliondan kami bor. 5 milliondan berdingiz, hoji aka. 6 milliondan kami bor a janavorlar, aka, semiz ekan a qo'ylar. Qo'ylar haqiqatda o'ta весовой qo'ylar ekan janavorlar. 2 yasharmi, Anvar aka, bular? Akalar, Farg'ona viloyat Marg'ilon shaharidamiz. Xudo xolasa, bugun оптом bozori, akalar. Har shanba оптом bozor bo'ladi. Qo'chqor, sog'liq, qanaqa qo'y zarur bo'lsa kelaverasizlar mana. Ehsonbob to'yboblaridan, akalar. 6 milliondan kami bor ekan janavorlarni. Telefon nomerlarini hozir aytib o'tib ketishadi. Xudo xolasa, bemalol telefon qilib chiqaverasizlar. Yo'g'onlarida. Akajon, bular nechi pulga bordi bular, aka? Bular ham semiz ekan a? Ular ham 6. 6 milliondan kami bor. Telefon nomerlari necha, aka? Telefon nomer 94 440 02 16. Akalar, 94lik 400 440 02 16. 02 06 raqamlariga telefon qilaverasizlar. Akalar, go'sht yo'nalishida qo'y zarur bo'lsa, mana shu akamiz 50 ta 100 tagacha olib kelib beraveradi, xudo xolasa. Qancha заказ bersalaring. Akam zomindanlar, aka, zomindan. Zomindan. Alloh rozi bo'lsin, aka. Iloyim barakasini bersin. Mana shunday semiz-semiz, arzon-arzon qilib iloji boricha Vodiy xalqini go'sht vodiy bilan xalqini go'sht bilan ta'minlab ta'minlab, Alloh rozi bo'lsin, aka, iloyim. turamiz. Zominda chorvamiz. Alloh rozi bo'lsin, aka. Kelsak yaxshi rahmat, hurmat qiladi, osh qilib beradi. Salomat bo'lsinlar, aka. Akalar, shoshilamiz. Xudo xolasa, Farg'ona viloyat Marg'ilon shahar Kaminat bozoridamiz. Har shanba kuni akalarimiz olib keladi semizlaridan. Telefon qilib chiqaverasizlar. Ukaxon, bular sizdami sog'liqlar? Bitta ko'rsatingchi nimalarini, bir bo'g'oz so'g'ozligini. Ha, orada. Akalar, mana ikkinchi partiyamizga soriq qo'ylar, akalar. Xudo xolasa. Janavorlar kashtan svetlari ekan a. Nechinchi tug'ish, uka, bular? Birinchi, eng kattasi uchga. Tojiydi qo'ylarimi bular? Tojiydi sorilar, akalar. Xudo xolasa, birinchi tug'ish, ikkinchi tug'ish qo'ylar. Hammasini bir joyga olaman desalaring, ancha arzon qilib bersa kerak, xudo xolasa. Ichida bo'g'ozi ham bor, и bolaligi ham bor, a? Egizaklar ham bor. Ha, ikkitadan tuqqani ham bor ichida. Telefon qilsa, ajratimni video qilib beraverasiz, отдельный qilib. Akalar, egizaklari ham bor ekan, xudo xolasa. Yakka tuqqani ham bor, bo'g'ozi ham bor ekan ichida. Nechi puldan qilib beramiz, uka, bularni hammasini bir joyga olaman degan. Hammasini bir joyga olsa, nechi puldan qilib berasiz? Hammasini bir joyga olsa shu 5 million 600 mingdan beramiz. 5 5 million, 5,5 milliondan qilib berasiz. 5 million 600 mingdan, akalar, egizak, yakka bolali ichida. Telefon qilib chiqaverasizlar. Hozir nomerlarini so'rab o'tib ketamiz. Telefon nomeri nechi, uka? 95lik 95lik 988 988 99 19. 99 19 raqamlariga, akalar, telefon qilib chiqaverasizlar. Xudo xolasa, Kaminat bozoridamiz, Marg'ilon. Janavor. Bundan bo'g'ozidan ber. Zo'r aka buni qadr. Ozora qilib ber. Dadamlardan, vakillardan qadrdonni. Akalar, Edilbay Arashan ishqibozlari, xudo xolasa, bo'g'ozlari. 2 dona bolali bor, qolgan hammasi bo'g'oz ekan. Akalar, Qo'chqordan tashqari shu 2 dona bolali bor, qolgani bo'g'oz, akalar. Bitta Qo'chqordan tashqari qolgani bo'g'oz. Ichida bo'yi 90 dan balati ham bor, pasi ham bor, akalar. Telefon qilib chiqaverasizlar. Nomerimiz 90lik 409 90 90 raqamlarimiz. Qo'chqor 145 kilo kelgan, akalar, qulog'i 21. Qo'chqorni 1000 dollar qilib beramiz, aka. Kamaytirib berilaveradi, xudo xohlasa aka. Do'stim mana Orifjon ham kelganlar mana xudo xohlasa. Orifjon nechi puldan bo'lyapti oshna bular? Ular o'ziga qarab oshna. Nechi puldan qilib beryapsiz do'stim? 6,5 dan 7 dan o'ziga qarab. Kam. 6,5 dan 7 dan kami bor. Telefon raqamlar nechi o'rta? Telefon raqam, telefon raqamni aytib o'tib ketay. 93lik. 93lik. 290 290 2602. Baqa baqa. 2602 raqamlarga chiqaverasizlar. Oshnamni ham semizlari serob ekan. Mani gapimni qistov bilan olyapsan. Ber baqa. 43 so'da o'lyapti. Bilan 4 million. Bilan Mana qarayapti. Ber gapimni eshit. Hatto, yo'q, ber mani gapimni oldilar. 39 ming lira sotib qo'yaman. Birar shapaloq uring aka, u eski ishlar qolmabdi battomi. Berdi yuboring sabimga yondan turib. To'rga sotsa men foyda chiqmaydi menga. To'rga bir oldi mani gapimni oldilar deyapman. Bor baraka. Bering aka, barakasini bersin. Bering bo'ldi. Olmayman. Olmayman. Ber to'rga jaqjola To'rga foyda chiqmaydi, men qurib kelib ketmayman bu. Enangni otangga ber, bardosh ko'rsatma degan joylari mana. Ojdada enangni otangga bepardoz ko'rsatma degan joy. G'alatilari bor. Manda ham. Tanjonlari sog' bo'lsin. Ukalar nechi bilan bo'lyapti bular endi? Ana gapiring. Bular aka sariqlarda 38 dan savdosi bo'ldi hozir. Sariqlarni 3 million 800 mingdan savdo qilishyapti. Xudo xohlasa 4 milliondan bo'lsa beramiz. 4 milliondan bo'lsa beriladi. Telefon nomeri nechi uka? 94lik 94 397 397 40 90. 40 90. Akalar telefon qilaverasizlar, xudo xohlasa. Qo'ylar zo'r ekan janavorlar. Qirg'izdan tushgan qo'chqorlar. Akalar Edilbay ishqibozlari ekan mana. Edilbay qirg'iz qo'chqorlari. Ukaxon bular nechi pul o'lyapti? Hammasi bir joyga olaman deysiz. 4,5 dan aka. 4,5 dan 4,5 milliondan akalar kami bor ekan. Hammasini bir joyga olaman deganlarga akalar. Ko'tlari ham chiroyli janavorlar. Bishkekda qo'ylar aka hammasi. Hammasi Bishkekda qo'yiladi. Kami bor a, bitta joyga olsa 4,5 dan xudo xohlasa xayri bor akalar. Telefon qilib chiqaverasizlar mana. Telefon nomerlari nechi uka? 94lik 94lik 813 813 73 37. 73 37 raqamlariga telefon qilaverasizlar.